Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan biz o'ynab ketishni uy sharoitida ko'ramiz. Agar biz sexlarda mana shu shvabradan foydalanamiz, aytilgan razmerga qo'yamiz. Agar 80 cm 90 cm qo'yiladigan bo'lsa 90 ga qo'yib turib kesamiz. Shekilga olamiz. Lezzat toptirgan joyi kesamiz osongina. Endi uy sharoitida aksariyat shvabra bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun do'konlarda o'ynab kesish lezzat sotadi. Mana bittasini olamiz. 15 ming so'm, 20 ming so'm atrofida bo'ladi. Olamiz. Yangisi mashinaga quyiladigan aftol. Aftoldan bitta idishga quyib olamiz. Bo'ldi. Endi o'zini yangiligida ishlatilgan bo'lsa, buni zavodda charxlaganda qirov qolgan bo'ladi. Shuning uchun ko'pchilik jalba qilyapti, yaxshi kesmayapti deb. Shuning uchun birinchisini aftolga pishib olamiz. Aftolga uchini tegizamiz. Mana o'ynani kerakli joyidan kesishimiz mumkin. Mana. Bismillah. Tagidan uramiz. Chiziq hosil bo'ladi. Osongina kesdik. Mana nihoyat yana davom etishimiz mumkin. Yana tagiga uramiz. Kesib sindiramiz. Aftolga pishib olamiz. Yangiligida aftolga tegizib turish kerak har safar. Imkon darajada 50 metr, 100 metrgacha shunaqa aftolga tegizib turish kerak. Yana kesamiz. Mana sizga. Mana ilongizni qilib kesishingiz ham mumkin mana. Mana tayyor. Shuning uchun ish boshlashdan oldin bismillohni aytib aftolga tegizib olamiz. Davom etaveramiz. Mana yana ilonni kesishingiz mumkin. Tayyor. E'tiboringiz uchun rahmat.